Assalomu alaykum. Yana bir obyektimiz Bag'at Gadak ko'pirda qilib berildi bu joyimiz. Taki aksi edi, tushirib tashlab, qaytadan suvab ishlandi. Tushirgani отдельный bo'ladi. Subog'i yopishtirib bergani ustalardan. Bu joyimiz 50 mingdan qilib berdi o'xshaydi. Har xil bahoda ishlanib turibdi. 1 kvadrat metr 60 ming so'mdan shu kilayi dostavkasi ichida. 3 yildan beri shu bahoda qo'yib qo'yibmiz, o'zgargani yo'q. Bu yerdan shunday qilib ishlangan. Navesini ustilari ham bosib berildi. Xullas, shunday qilib berdik. Aynan davraklari qora bosilgan, berlaridan ham shunday qilib ishlangan. Endi suv sevib yuvib tursalar, xudo xolasa turish shunday turaveradi. Sho'rnar aytib o'taman, aytib o'tib kelyapmiz. Plastmas ugalok iloji bo'lsa qo'yish kerak. Unday qimmat vaj emas, qo'yilsa bir akkuratni chiroyli bo'lib turadi. Berlarni ham shunday to'nma ishlandi. Bu yerdan ham qo'yilgan, shu iloji borincha yerida ugul bo'lsa qo'ygan yaxshi. Asan birov kelib mundayna ish qilib qo'parib olishi qiyin bo'ladi. Shunday qilib ishlab berildi. Telefon nomerlarimizni aytib o'tamiz: 94 460 00 22. Telegram, WhatsApp bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, qilib beriladi. Oktyabr oyi ham ishlaymiz, noyabr oyi ham xudo xolasa ishlaymiz. Havoga qarab, o'tgan yili dekabrda 5-nacha ish bo'ldi, ishlab chiqarib, yopishtirib berdik. Havoga qarab qilinaveradi. Materialimiz shunday yaldirab, chiroyli bo'lib turadi. Shu bundan suv o'tmaydi, chunki ham meni kraska uriladi, asosan ustidan kilay. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, shoplari yaldirab, materialda o'zi ham shunday yaldirab turadi. Bu yerdan bor, yana bemalol zakazlar bo'lsa aytaverasizlar, qilib berilaveradi. Kilayi bilan deganda o'zining maxsus kilayi bor. Shu bilan qo'shib beramiz 60 ming so'm shu pul ichida. Mon takina ketadigan rond bond kafirni kilay, vodamisonni kraska uy egasini o'zi olib beradi. 60 ming so'mga qo'shilmaydi bahosi. Like bosib, podpiska olib qo'yasizlar. Hammaga rahmat.